Ma'lumki, bugungi kunda mamlakatimizda har bir sohada keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. O'z navbatida mazkur islohotlarning salmoqli qismini ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar tashkil etadi. So'nggi yillarda ta'lim sohasining barcha bosqichlarini zamonaviy talablar asosida tashkil etish bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. Amalga oshirilayotgan islohotlarning avvalo maktabgacha ta'lim va tarbiya sohasida boshlanish ham bugungi kunda ushbu sohaga alohida e'tibor berilayotganidan darak beradi. Bugungi globallashuv jarayonida bolalar tarbiyasida eng asosiy bo'g'in hisoblangan maktabgacha ta'lim tizimining jamiyatimiz hayotidagi o'rni va ahamiyati beqiyos hisoblanadi. Mazkur sohaga bo'lgan e'tibor mamlakatning ertangi taraqqiyoti uchun mustahkam zamin yaratadi. Ta'lim va tarbiyani bugun kichik yoshdan bolaga singdirish muhim sanalar ekan, bolalar bog'chasi jamiyatning asosiy bo'g'ini hisoblanadi. Bunda yaxshi sharoitga o'quv dargohlari barpo etish, malakali pedagoglar tayyorlash muhim vazifa hisoblanadi. 2022 yilning sentyabr oyi yakunlariga ko'ra viloyatda jami 2914 maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat olib borayotgan bo'lib, shundan 546 davlat, 13 xususiy, 183 davlat xususiy sherikchilik asosida va 2170 oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarini tashkil etadi. Viloyatda 9 oy davomida 2475 o'rinli 22 davlat xususiy sherikchilik asosidagi yangi loyiha bitimlari imzolandi. 1445 o'rin quvvatga ega 13 davlat xususiy sherikchilik asosidagi muassasalar foydalanishga topshirildi. Shuningdek, 7525 o'rinli 151 oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat boshladi hamda 187 mavjud oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlari quvvati 50 o'ringa oshirildi. Natijada qo'shimcha 10000 o'rin va 374 yangi ish o'rinlari yaratildi. Bundan tashqari 213 oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlarining bitim muddatlari uzaytirildi. 2022 yilning sentyabr oyi holatiga viloyatdagi 3 hamda 7 yoshli bolalar soni 265481 nafarni tashkil qilib, ularning 192067 nafari, ya'ni 72.3% maktabgacha ta'lim bilan qamrab olindi. Mazkur vazifalarni davomiyligini ta'minlash maqsadida joriy yil yakuniga qadar investitsiya dasturida jami 18 davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarini rekonstruksiya qilish rejalashtirilib, 64.5 milliard so'm ajratildi. Hozirda 2 foydalanishga topshirildi, qolgan 16-tasida ishlar 90%ga bajarildi. Mavjud muassasalarning texnik bazasini mustahkamlash, qishloq joylarda yangi maktabgacha ta'lim muassasalarini bunyod etish, tarbiyachi va tarbiyalanuvchilarga qulay hamda zamonaviy shart-sharoitlar yaratish oldinda turgan dolzarb vazifalardan biridir. Izboskan tumani Urganchi mahallasidagi 26-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti butun bir qishloq uchun xizmat qilgan muassasadagi holat siz tasvirlarda ko'rib turgandek edi. Bolalar qamrovi ham 90 nafar edi xolos. Mahallada esa maktabgacha ta'lim tashkilotiga bo'lgan talab ham yildan yilga ortib boraverdi. Sharoitlar esa yildan yilga qiyinlashib bordi. Mavjud muammolarni bartaraf etish, ularga munosib yechim topish maqsadida mavjud bog'cha buzilib, qayta qurish rejalashtirildi. 5 milliard 156 million so'mdan ortiq mablag'lar evaziga yangi muassasa bunyod etildi. Unda zamon talablariga mos ravishda barcha shart-sharoitlar yaratildi. Bizning 26-chi maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 2022 yil may oyida foydalanishga topshirildi. Avvallari bizning maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 90 o'rinli bo'lib, yetarli sharoitlar mavjud emasdi. Qishda sovuq, yozda issiq, bolalarga umuman sharoitlar yo'q edi. Viloyat hokimimizi, prezidentimizni Urganchi qishlog'iga tashrifidan so'ng yangi bog'cha qurilishi taklifi berildi. Hozirgi kundagi yangi maktabgacha ta'lim tashkilotimizda ta'riflashga til ojiz darajada sharoitlar yaratilgan, 210 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozir bunda futbol maydonchalari, hamma sharoitlar bor. Xonalarimiz to'kili pol, hattoki hojatxonalarni ham bolalarni oyog'idan issiq urib turadigan darajada issiq. Yaqinda viloyat hokimimiz bog'chamizga tashrif buyurdi, yaratilgan sharoitlar bilan yana bir bor tanishib chiqdi. Bizga qo'shimcha jihozlar berdi yana. Buning uchun mahallamiz nomidan, tashkilotimiz nomidan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta, bu yaratilgan sharoitlardan unumli foydalangan holda bolajonlarni yetuk va barkamol qilib tarbiyalaymiz.
Hammamizga yonki taraqqiyotning tamal toshi ham, mamlakatni qudratli, millatni buyuk qiladigan kuch ham bu ilm, fan, ta'lim va tarbiyadir. Ertangi kunimiz, vatanimizning yorug' istiqboli birinchi navbatda ta'lim tizimi va farzandlarimizga berayotgan tarbiya bilan chambarchas bog'liq. Shuning uchun ham keyingi yillarda yurtimizni har tomonlama taraqqiy ettirish, yangi O'zbekistonni yaratish maqsadida barcha sohalar qatori ta'lim tizimida ham tub islohotlar olib borilmoqda. Yangi bog'chalarning qurilishi ham u joyda faoliyat olib boruvchi pedagog tarbiyachilarga ham, tarbiyalanuvchilarga ham yetarli shart-sharoitlarni yaratish shu maqsadning bir bo'lagi. Bugun Andijonning chekka qishloqlarida ham bunyod etilayotgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari-yu shahar markazidagi muassasalarning farqi yo'q, barchasi bir-biridan sifat darajasida qolishmaydi. Andijon tumanining Guzar mahallasidagi 14-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ham avvallari 120 o'rinli bo'lib, undagi shart-sharoitlar ham qoniqarsiz darajaga kelib qolayotgan edi. 120 o'rinli bog'cha uchun talab esa mahallaning o'zida 300 nafarga yetayotgandi. Yechim esa doimgidek zamonaviy bog'cha bunyod etish bilan hal etildi. 6 milliard 700 million so'mdan ortiq mablag'lar evaziga Guzar mahallasi uchun yangi 240 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkiloti bunyod etildi. Joriy yilda ish boshlagan maskanda bugungi kunda 300 nafarga yaqin bola ta'lim tarbiya topmoqda. 2021 yilda bog'chamizga davlatimiz tomonidan 6 milliard 763 million summa ajratilib, hozirda 240 o'rinli bog'cha qurildi. Avvalgi holatda ichkarida sanozillarimiz yo'q edi, alohida bolajonlarimiz uchun ovqatlanadigan oshxonalarimiz yo'q edi, basseynlarimiz yo'q edi, bolalar cho'miladigan. Hozirgi kunda esa bolalarimiz tarbiya topayotgan xonada alohida sanozillar bolalar uchun, musiqa zallarimiz, alohida sport xonalarimiz, yozgi ayvonchalarimiz tashkil topdi. Bolajonlarimizga 32 malakali xodimlar ta'lim tarbiya berib kelishmoqda. Yangi bog'cha ish boshlagandan beri fuqarolarimiz juda ham xursand bo'lyapti. Avvallari bu mahalladagi bolajonlarimiz uzoq joylardagi bog'chalarga borishar edi, lekin hozirda biz shu mahalladagi, shu o'zimizda mahallamizda joylashgan xalqning bolalarini o'zimiz qamrab olishga harakat qilyapmiz. Aslida farzandlarimiz tarbiyasida eng asosiy bo'g'in hisoblangan maktabgacha ta'lim tizimining jamiyatimiz hayotidagi o'rni va ahamiyatini hech narsa bilan o'lchab bo'lmaydi. Aynan maktabgacha ta'lim sohasiga bo'lgan e'tibor mamlakatning ertangi taraqqiyoti uchun mustahkam zamin yaratadi. Bugun yirik shaharlarimizdan tortib chekka tumanlar, qishloqlarda yangi zamonaviy bog'chalar barpo etilmoqda. Qisqa vaqt ichida Andijonda ham bog'chalar soni oshib, bolalarni qamrab olish darajasi 22%dan 72%ga yetgani ana shunday amaliy harakatlar natijasidir. Andijon shahri Qo'tanariq mahallasidagi 35-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti uzoq yillar moslashtirilgan binoda faoliyat olib bordi. Talab ko'p, sig'im oz, sharoitlar esa talab darajasida emas. 6 milliard 225 million so'm mablag'lar evaziga mahalla uchun yangi zamonaviy maskan qurib berildi. Avvalgi binoimiz moslashtirilgan binoda joylashgan edi bog'chamiz. Sharoitlari yo'q edi, san me'yorlarga umuman javob bermas edi. Hozirgi bog'chamizda sharoitlar hamma me'yorlarga javob beradi, davlat talablariga javob beradi. Bolalarimiz buniki bog'chalarda chiroyli tarbiya ko'rishyapti. Sanuzillar ichkarida joylashgan, atapleniya gaz bilan moslashtirilib ishlaydi. Hozir 8 guruh faoliyat ko'rsatyapti. 240 ta bola qatnayapti bog'chaga. Eng asosiysi guruhda ovqatlanmaydi bolalar. Avval bitta guruhda ham ovqatlanishardi, ham uxlashardi, ham mashg'ulot o'tishardi. Hozir mashg'ulot xonasi alohida, yotoq xonasi alohida, ovqatlanadigan alohida pastki oshxonaga tushishadi. Sinfxonalar hamma me'yorlar asosida, oxirgi zamonaviy talablarga asoslanib jihozlangan. Hamma pedagoglar uchun ishlash uchun, bolalar uchun ta'lim olish uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Kamro oshganlik hisobiga, guruhlar qo'shilgan hisobiga ped xodimlar ham, texnik xodimlar ham soni oshdi. Ped xodimlarimiz hammasi oliy ma'lumotli mutaxassisligi bo'yicha ishlaydi. Endi bizni asosiy vazifamiz, bizni rahmatimiz prezidentimizga, hokimimizga o'zimizni mana shu faoliyat bolalarga chiroyli ta'lim, tarbiya berish bizni rahmatimiz bo'ladi.
Joriy yilda ham Andijonda jami 24 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari, shundan 18 ta investitsiya, 6 ta obod qishloq davlat dasturlari asosida tashkilotlarni rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. Viloyatdagi bog'cha yoshidagi bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasini joriy yilda 70%dan 82%ga yetkazish rejalashtirilgan. Andijon viloyatida 2017 yilga qadar maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarni qamrab olish darajasi 22%ni tashkil etgan bo'lib, bu ko'rsatkich viloyatimizda juda past ko'rsatkich hisoblangan. Mana bugun kungacha bo'lgan davrda bir qancha chekka qishloqlarda joylashgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari binolari qayta rekonstruksiya qilish hamda hududlarda mavjud bo'lmagan maktabgacha ta'lim tashkilotlari binolari yangitdan qurilishi hisobiga viloyatimizda 73%gacha maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarni ta'lim tashkilotlariga qamrab olishga ega bo'ldi. Bugungi kunda asosan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari namunaviy loyiha asosida mana juda ko'p mahallalarda, qishloqlarda viloyat hokimimiz tashabbuslari bilan namunaviy loyiha asosida 2 qavatli oshxona, yotoqxona, mashg'ulotxonalari, ichkarida joylashgan o'sha hojatxonalari bilan issiq pol o'rnatilish ishlari olib borilyapti. Ushbu natijalarga misol qilib, Izboskan tumanidagi Urganchi mahalla qorlar yig'inida joylashgan 26-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotini misol qilib olsak bo'ladi. Bog'chamiz 90 o'rinli moslashtirilgan binoda faoliyat olib borgan. Mana o'tgan yili viloyat hokimimiz tashabbuslari bilan obod qishloq davlat dasturiga kiritilib, zamonaviy namunaviy loyiha asosida 210 o'rinli 2 qavatli muhtasham bir bino qurib ishga topshirildi. Ushbu qurilish ta'minlashlari faqat bitta tuman misolida gapirib o'tirildi. Bugungi kunda viloyatimizning barcha uzoq chekka joylarida joylashgan qishloq ovullarida ham ushbu ta'lim tashkiloti binosiga o'xshagan zamonaviy loyiha asosida davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari qurilish ta'minlashlari davom etmoqda. Ta'kidlanganidek 2017 yilgi ko'rsatkichlar 22%ni tashkil etgan bo'lsa, amalga oshirilgan islohotlar natijasida bugun ushbu raqamlar 72.3%ga ortgan. Bu yaxshi natija, lekin oldinda bu ko'rsatkichlarni yildan yilga ko'tarib 100%ga oshirish maqsad qilingan. Bu borada esa Andijonda amaliy ishlar ko'z o'ngimizda davom etmoqda.